Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Toshkent mashina bozor narxlarini ko'ramiz. Faqat Nexia'lar. Qani boshladik. Bu Nexia 2 sotilar ekan, yili 2010-yil. 214.500 km yurgan probegi 5.400 dollar deyilyapti. Xo'p, buni 2-3 oyda kraskasi bor. 5 sumka qilingan ekan, ponli betam o'rnatilgan. Motori Sonus gibrid motor. Faqat naqdga sotilar ekan. Savdolashasizlar kelishtirib beradi. Xo'p, telefon raqami 99lik kod bilan 792 2202. Nexia 1 sotilar ekan. Anorog'i variantga lizingga beriladi, arendaga. Yili 96-yil. 422 000 km yurgan probegi, 5500 dollar opsiya to'lovi. Boshidan 1000 dollar to'lib qolganini gaplashaverar ekansizlar o'zlaring. Shu shunaqa mashina. Telefon raqami 90lik kod bilan 015 1255 ikkinchi qo'l mashina. Nexia 2 sotiladi Toshkentda. Rangi oq. 2011-yil ishlab chiqarilgan, 130 000 km yurgan halol probek, 5700 dollar deyilyapti. Mashinga chihol polik qilingan, bunaqa led qo'yilgan, salonga monitori bor, pult, 4 ta balon yangi, metan qo'yilgan, bir qo'l haydaradigan mashina. Moshin ideal holatda turibdi avtomobil. Qolganini telefonda gaplashasizlar, faqat naqdga sotar ekan. Telefon raqami 97lik kod bilan 780 33 18. Nexia 3 sotiladi Toshkentda. Yili 2016-yil. 101 000 km yurgan probegi, 5400 dollar deyilyapti. İkinci qo'l ekan mashin egasi. Xo'p, mashina kraskasi polni sepilgan. Magicar pulti bor. 4-chi pokoleniya gaz o'rnatilgan. Qolgan ma'lumotlarni egasi bilan gaplashib ko'rasizlar. Telefon raqami 90'lik kod bilan 335 0070. Nexia 1 sotiladi donus ekan. Yili 2007-yil. 4800 dollar deyilyapti. İkinci qo'l egasi. Xo'p, qolgan hamma ma'lumotlarni egasi bilan gaplashasizlar, aytib berar ekan. Telefon raqami 93lik kod bilan 523 05 57. Oq Nexia 2 sotiladi.
Toshkentda bir xil haydalgan, yili 2014-yil, 129 ming kilometr yurgan Probek, narxi 5900 dollar deyilyapti. Gaz o'rnatilgan. Mashina ideal holatda turibdi. Bo'lgan ma'lumotlarni egasidan so'raysizlar. Telefon raqami 93lik kod bilan 543 89 69. Yana bitta Nexia 1 bor ekan, rangi oq. 2007-yil 300 ming kilometr yurgan probegi 4400 dollar deyilyapti. Mashin 4 ta balon yangi qo'yilgan, akkumulyator yangi qo'yilgan. Xo'p. Nejigar pult qilingan, Pioneer magnetofon. Mashin haydashga startga turibdi, zo'r mashin. Olgan yutqizmaydi. Yana 1.6 motor, super konditsioner ekan mashina, Donus motor. Telefon raqami 90lik kod bilan 176 75 93. Mana chiqollar ham taqilgan, Lacetti bar qo'yilgan. Nexia 2 sotiladi Toshkentda. Yili 2012-yil, 156 ming kilometr yurgan, probegi halol. 5500 dollar deyilyapti. Variantga bo'lsa ham, bartermi, vikupmi, qanaqasiga bo'lsa ham kelishiladi, gaplashilaveradi. Agar naqdga bo'lsa, ancha tushib beriladi mashin. Holati ideal. Xo'p. Magicar pulti bor, orqa kamera bor. Lacetti bar qo'yilgan, navrotlari bor. Xo'p, telefon raqami 99lik kod bilan 800 86 35. Nexia 1 sotiladi. Yili 2003-yil, 220 ming kilometr probeg, 4500 dollar deyilyapti. Avtomobil haqida hamma ma'lumotlarni egasidan so'rab olasizlar. Telefon raqami 91lik kod bilan 777 10 73. Nexia 2 sotiladi. Sonus gibrid motor, Magicar bor, gaz o'rnatilgan, polni shumka qilingan ekan, ikkinchi qo'l egasi. Xo'p, yili 2009-yil, 337 ming kilometr yurgan probeg. Narxi 5200 dollar aytilyapti, yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Telefon raqami 97lik kod bilan 735 18 82. Mana balonlari ham yangi turibdi. Nexia 1 bor ekan. Donus motor, yili 2007-yil, 290 ming kilometr yurgan probegi, 5000 dollar deyilyapti. Mashin 4 ta balon almashtirilgan, yangi qo'yilgan, hadavoylar, prujina hamma joyi yangi qilingan. Telefon raqami 99lik kod bilan 0 30 98 03.